Assalomu alaykum. Hammaga Ramazonni birinchi kuni muborak bo'lsin. Mega aksiya, bunaqasi bo'lmagan hali mana. Bunaqasi bo'lmagan, bunaqasi 750 dollardan tanlab olish ko'p ketdi moshinalar mana. Mana siz ko'rib turgan mana полный bir ряд 10 ta 15 ta mashinamizni 750 dollardan xohlaganingizni tanlab olasiz mana. 82, 84, 94, 79 01. 90-yil 06 Sakia diskali. Mana bularni ko'rib turibsiz hammasini. Mana 750 dollardan xohlaganingiz mana shu bir ряд ni xohlaganingiz tanlab olaverasiz mana ko'rib turibsiz. Namangan viloyati 3 tumanida Sirojiddin bozorida bu mashinalarimiz turibdi. Telegram kanalimizga o'tib oling. Telegram kanalda telefon raqamini qoldiramiz. Hammasi xudo xohlasa 750 dollardan bor. O'rtasida oz-moz tushib beradiganlari ham bor. Har xil savollar bermasa keling ko'ring, minib ko'rasiz. Yoqqanini gaplashamiz.